Qanaqa ishlaymiz endi buni? Yana 0 taqsim 0 ekan. Fikrlab ol. Bunaqa holatda hosil olganingiz ham yaxshi yoki soddalashtirish usuli bor. Soddalashtirsangiz, misol uchun bu yerda cosinus x ta limiti bor, bu yerda cosinus x ta limiti bor. Faqat x xalaqit beryapti. Demak, x ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, surat va mahrajni nimadan qoladi? Bu yerda cosinus 2x qoladi. Tepada ikkita sinus 3x bo'lingan x qoladi. Bu yerda sinus 2x bo'lingan x qoladi, minus 3 ta cosinus x qoladi. E'tibor beringlar, buni limiti bor, buni limiti bor, buniki ham bor, buniki ham bor. Shuncha qiymatlarini qo'yib qo'ysak bo'ldim. Cosinus 2x ning limiti 1. Buni limitini aytib olinglar. Necha bo'ladi? Buniki minus 3. 0 ga intilganda. Olti bo'ladi tepasi. 6 bo'ladi. 3x taqriban qiymat qo'ysangiz ham bo'ladi, hosillar bilan qo'ysangiz bo'ladi. 6 bo'ladi. Buniki 2 bo'ladi. 1 + 6 2 - 3 minus 7.